Bunaqa rezultatni oldin ko'rmagansizlar. Bemorimizning 21 yillik orzusini amalga oshirib berdik. Bemorimizda chap tomon yuqori qovog'ida 3-darajali ptoz bor edi. Ptoz operatsiyadan keyin ikkala ko'z bir xil bo'ladi. Men doim aytaman, ptoz operatsiyasini qilishdan maqsad ikkala qovoq, ya'ni ko'zni bir xil qilish emas, bemorlarimizda ko'rish maydonini ochib berishdan iboratdir. Ptoz operatsiyasini necha yoshdan boshlash kerak degan savol ko'p keladi. Bu 5 yoshdan keyin bemalol boshlashimiz mumkin. Nima uchun erta yoshda? Chunki ko'z yopiq bo'lgandan keyin shu ko'z ancha orqada qolib ketadi va ko'rish funksiyasi va ko'zda turli xil asoratlar olib kelishi mumkin. Bu holatda ko'zimizning ochilishi 4 mm edi. Bu ko'zimizning ochilishi 11 mm. Hozir esa ikkala qovoqlar faqatgina chap qovoqda operatsiya o'tkazdik va mana bunday rezultatga erishdik. Ko'rishlaringiz mumkin, mana ikkala qovoqlarimiz deyarli simmetrik bo'ldi. Bu ko'zlarimizni 11 mm ochib berdik. Juda chiroyli rezultatimiz. Skladkalar formatsiya bo'ldi. Xudo xolisa keyingi rezultatda albatta sizlar bilan bo'lishamiz. Ushbu videoni ptozi bor tanishlarga yuborib qo'yinglar. Sizlar orqali ular ham shifo topsin azizlar.